Bu serg'ayrat inson 1955-yil 6-iyunda Qashqadaryo viloyatining Yakkabog' tumanida tug'ilgan. Bolalikdan sport va san'at uning sevimli mashg'uloti bo'lgan. 5-sinfda rubob chalishni o'rganib, maktab tadbirlarida qo'shiq aytib, o'z mahoratini namoyish etar edi. San'at sevar yigit 10-sinfda respublika bo'yicha o'tkazilgan kuylang yosh xonandalar ko'rik tanlovida qatnashib, 1-o'rinni egallaydi. Va hay'at a'zolari uning kuchli ovozi hamda aktyorlik qobiliyatini e'tirof etib, san'at institutiga kirishni tavsiya etadilar. Qattiyatli yigit ustozlarning maslahatlariga quloq solib, hozirgi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutiga o'qishga kiradi. 1977-yil o'qishni tamomlab, Muqimiy nomidagi O'zbek Davlat musiqali drama teatrida o'z faoliyatini boshlaydi. Qilayotgan ishiga doim sidqidil bilan yondashganligi bois, teatr sahnasida ham birin-ketin kuchli obrazlar yarata boshlaydi. Mushkul savdo, Gul va Navruz, Tohir va Zuhra, Arshin Malalan spektakllari shular jumlasidandir. Hozirgi kunda ushbu ijodkor nafaqat teatr, balki kinoda ham o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Shu bilan birga yaqinda Qirg'izistonda bo'lib o'tgan xalqaro teatr festivalida eng yaxshi erkak roli nominatsiyasida g'oliblikni qo'lga kiritdi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Turg'un Beknazarov. Turg'un aka, tashqi ko'rinishdan siz o'zingizga ishongan, savlatli, mansabdor insonga o'xshaysiz. Shu sababli bo'lsa kerak, sizga aynan shunday rollar doim taklif etiladi. Lekin bunday obrazlar har doim ham dramatik bo'lavermaydi, to'g'rimi? To'g'ri. So'rayotganligimning sababi ko'rsatuvimiz qahramoni bo'lgan mashhur aktyor Farhod aka Abdullayev. Ona meni doim amaldor insonlarning obrazini yaratishimni istar edilar. Lekin eng mazali joylar bu emasligini bilmaydilar-ku deb aytgan edi. Rejissyorlar esa sizga aynan shunday mansabi bor obrazlar taklif qilishadi. Ish qilib ularning mazasini his qilib, huzurlanib ijro etasizmi? Farhodjon bilib aytgan sababiki, u bitta joydan biz Yakkabog'da tug'ilib o'sgan. Mani ustoz deydi, sababiki bizdan keyin kelgan san'at oliygohiga. Bizda shunday bir ustozlarimizni katta bir bizga bergan ta'limi borki, hech qachon rolni katta kichigi yo'q. Rolni bugun bir kolxoz raisini o'ynash mumkin. Ertaga bitta divona bo'lib kirib kelib, alisha xonadonga divona rolini o'ynar. Ertangi kuni katta bir shaxsni o'ynaydi. Lekin ming afsuski, mana shu rol tanlab o'ynaydigan san'atkorlarimiz bor. Mana misol uchun, yo'q, bu menga tushmaydi, bu rol mani nimamni reytingimni tushirib yuboradi degan, ha, mafkura tushirib yuboradi degan xayol bilan yuradigan. Lekin man Razak Hamrayevda o'qiganman, mana shu 5 yil ta'limlarimni olganman. O'g'lim, ikkita narsani unutmagin. Kamtarga kamol. Qancha kamtar bo'lsang, senga kamol shunchalik kamol kelaveradi. Keyin hech qachon xiyonatga yaqin borma. Qancha bo'lsa shu diyonat qilgin. Diyonat, xiyonat yonma-yon. Lekin qancha diyonat qilsang, qancha odamlarga yaxshilik qilsang, qancha shu xalqni qalbiga kirib borsang, shuncha senga har tomonlama Alloh beradi. Bilasizmi, ortga nazar solib, yoshligimizdagi orzularimiz bilan hozirgi kasbimiz o'rtasidagi bog'liqlikni his qilsak, demak to'g'ri yo'l tanlaganimizga amin bo'lishimiz mumkin ekan. Siz ham shu bog'liqlikni his qilasizmi? Yoshligida bir voqea bo'lganda, 5-sinf vaqtim. 5-sinfmanda hamma o'sha 5-sinf bolalari ko'cha changitib yurgan. Men o'sha katta bir bolalar oromgohi bo'lardi. Shunda dam olyapman. Birdaniga bir musiqa rahbari keldi. Shunaqa chalayaptiki, singlim, qo'llari mana shunaqa yugurib. Shu ko'rdimmi, mahliyo bo'ldim. Tamam, mana shu miyamga urdim. Men uydagilar meni ko'rgani keladi. Rubob. Obirasizlar. Qarang, u vaqtda endi qarang, rubob yo'q ekanda endi Qashqadaryodan qidirib topisha olmabdi. Samarqanddan borib, menga bitta rubob olib kelgan.
Kıskası o vakti bollarga atılgan kuşağım yokdu kemden kem. Müzika rahbarımız kasetanı koyup, lentanı koyup, uşanına iştip iştip çalıp, menge bir kuşağını örgetken. O yanda yaşlar gelmez, yaş kettelerde etedik yap kuşağı, leki örgetken. Başka yaşlar bu kuşağı yok. Kiyen, yanda maktabke geldik, 1. sentyabr okuş başladı, mana! Maktab direktörü hazır hayatlar. Nafisa Xon Nurova. İlahim umurları uzağa bulsun. Hazır hem hayatlar. Bana hemen köşe çengide yürüdün. Lekin 5. sınıf okuyucusu Turgun Bekine sarıp bana kuşu kurganım diyor. Sanatke kuşu kurganım. Kanıp olam ay eşitemiz ay. Yemeydim rubab tümle çalıp. Yekime kutarı verişti. Mikrofonu bitti. Şuşap durdu. Dayan çalıp. İşk defterim niyem. Men söz yetermen, yorga yeter kün, bar mu yaralar. Desem tepemge şu direktörümüz gelip, bolam, yoringem yetersen. Bir gün yoringem diger. Diger bir gül geldi üstümden. Kim menge yokmadı ustozum dedim, yığılıp ketip bir hafta derske kemegenme. Kim barışıp, yok ustoz, sana maktat ki o. Maktab aytdi şunçalik sana şu kuldengi. Ana şu, şu adabiyat, sanat, müzik kalbime girip geldi. Lekin ota-onangiz bunga qarshilik ko'rsatdi-ku. Qarshi. Bizni avlod hammasi quruvchilar bo'lgan. Quruvchilar. Shuning uchun ham akam ham quruvchi, katta akam ham quruvchi, undan keyingisi hammasi otam o'zlari duradgor usta. Otam rahmatlik usta Said bobo deyishardi. 94 yoshlarida qazo qildilar. Onam rahmatlik Saodatxon ona, Saodat Said ikkallari yaxshi ko'rib turmush qurishgan. Onam rahmatlik 92 yoshda qazo qildilar. Allah rahmat qilsin. Yo, yani bolam bizni avlodimizdan san'atkor chiqmagan. Endi sen endi şu mana akalarning qatori o'sha shu quruvchi bo'lasan endi. Tog'am bilan akam, tog'amning o'g'lini ikkalamizni hujjatimizni olib kelib, mana shu Politexnika institutiga hujjatimizni topshirib, ketgandan keyin sekin borib hujjatimni olib san'at institutiga topshirganman. Tog'am bilan akam ikkalasi umuman qarshi bo'lganda, sohamiz davomchisi bo'lsin degan. Ular mendan xabar olgani kelganda avgust oyida men institutga kirgan edim. Niyatingga yetibsan-da dedi. Endi shu tog'am bilan akam ham hayot hozir. 70dan oshdi, 80ga kirdi. 70dan oshib ketishdi. Hozir agar bir davralarda kirib borib qolsam, ha, bu bizni mehnatda bu deydi. Bizni mehnatda deydi, qarang deydi. O'sha men esingdami, men olib borganim esingdami? Ha, men o'zim yetalab olib borib hujjatni. Endi uyalmasin deymanda, ha, tog'a sizlarni duolaringiz bilan men shunchalik bo'lib yuribman. Charchamadingiz Vasotxon hech? Biroz. Men esa mana bu samolyot, vertolyotlarni juda yomon ko'raman. Lekin mashina bo'lsa boshqa gap. Bilasizmi, yaxshidan mehnatga hamdam deyishadi. Bir dam olmaymizmi? Sizlar uchun shunday ajoyib joy tayyorlab qo'yganman. Ov qilishim mumkin. Ov ku yaxshi. Akbar ovni yaxshi ko'rasanmi? Bilmadim, umrimda ov ko'rmaganman. Ey yigitlar, haqiqiy erkakning ichida ovchi o'tiradi. Ha, eng zo'r xordiq bu ov. Ovdan keyin hammom. Nima? Hammom, hammom. Hammomdan keyin esa qitti-qitti otiladi. Qitti-qitti yaxshi, lekin ishdan keyin. İşimiz tugamadimi? Endi boshlanyapti. Turg'un aka, vazningizga qaramay juda g'ayratli, shijoatli, ijodkorsiz, ko'zingiz doim yonib turadi va bu ijodkor uchun juda muhim deb o'ylayman. Xabarim bor, yoshlarga aktyorlik mahoratidan dars berasiz. Nazarimda siz ulardan emas, ular sizning g'ayratingiz, shijoatingizdan ilhomlansalar kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Bilasizmi, men ularni ichki dunyosini bilishga harakat qilaman. O'rganaman oldin. Chunki bu ustozni maqsadi nima? Maqsadi shu bolani ochish. Qirralarini ochish. Balki adashib kelgandir. Ha? Ha? Mana misol uchun biz 42 kishi kirganmiz. Institutga 2 ta guruhda. Lekin bitirayotganda 17 kishi bitirganmiz. 42 kishidan 17 kishi. Nega? Hayhannos, maqtanish uchun men san'at yuzida kirdim deb kirib qolganlar bo'ladi. 3 ta kishiga rol beradi. Ular qaysi biri eplasa o'ynab ketaveradi. Hali qop ketaveradi. Oxiri keyin o'zi o'ylaydi. Bir bolamni shuni har kuzataman, boshqalarga qarab gapirgan bo'laman, ko'zimni qirasi bilan qarayman, esnaydi. Kechasi uxlamaydi. Nimaga uxlamaydi?
Nega o'xlamaydi? Keyin sekin sinadim. Boshqa bolalar orqali o'ziga aytmadim, tengmasin. Kontraktini o'zi to'lash uchun non yopadigan joyda ishlab kechasi bilan Navoiyxonada ishlab o'sha o'zini lekin o'sha bolalardan kam emas, talantliroq o'sha bola. Demak, o'sha qadriga yetadi. Institutda o'sha ta'limmi. Kechirasiz, men yaqinda sog'lig'im sal nima bo'lib, shamollab ukol oldim. Ukol ikkita hamshira qiladi. Bittasi og'ritib qiladi, bittasi og'ritmay qiladi. Qiziqdim. Aytdim, senim dedim, siz qilganda shu achib og'riydi deyatsam, men o'zi jurnalist bo'lmoqchi edim. Uydagilar zo'rlab kirgizib qo'ygan dedi. Bildingizmi? Endi haligi mehr bilan 3 martalab spirt surib, avaylab, tomirimni topib, avaylab yana nima qilib, og'rimadimi deb chirin so'zlar bilan gapirib qilgan qiz 3 yil yiqilib 4-chi yil kirgan ekan. Mana sizga. O'sha o'z kasbini ga mehr qo'ysa, o'shandagina har tomonlama mukammal inson bo'lib chiqadi. Teatr maktabi shubhasiz aktyorga juda katta saboq beradi. Uning mahoratini har kuni charxlab boradi. Va siz faoliyat yuritayotgan Muqimiy teatri ham nafaqat sizning professionalligingizni oshirgan, balki dunyo ham kezdirgan. Teatr jamoasi bilan bir qator davlatlarda bo'lgansiz. Qiziq, spektakllar qaysi tilda namoyish etilar edi? Misol uchun Misrda. Misr safari juda chiroyli bo'lgan. 2005-yil juda ko'p spektakllarni ko'rishdi juri a'zolari. Ko'rishdi, bizni spektaklimizga to'xtalishdi. Mirza Azizov sahnalashtirgan To'da degan spektakl. U To'dada bir men o'sha To'daning boshlig'i, narkomanlarning boshlig'ini o'ynaganman. Qarib bir 15 ga yaqin odam bordik. Juda katta davlat, 94 davlatdan ishtirokchilar bo'ldi. Faxriy 6-chi o'rinni oldik. Va o'sha alohida eng dolzarb mavzuni ko'tarib chiqqanligi uchun degan nominatsiya bor ekan, shu nominatsiyani biz oldik. U yerda o'zbek tilida o'ynadik, lekin bitta ashulamiz bor oxirida. Ey do'stim, chanqog'ingni bosmagin, ey do'stim, yurtingni go'zallikka, bo'stonga aylantir, ey do'stim, dushna. Bilasizmi, oxirida xuddi shu ashulani arablar, hamma davlatning odamlari biz bilan birga qo'shilib, xuddi gemingga aylanib ketdi. Endi teatr jamoasi bilan sayohat qilish ham o'zgacha ruhda zavqli o'tsa kerak. Ko'proq yodingizda nimalar qolgan shu sayohatlardan? Men bir narsa aytay, O'zbekiston boshqacha yuramiz. Hammamiz milliy kiyimda bu yerdan olib ketganmiz. Masalan, hamma festivalga borganlar hamma jinsida, mana kiyimida, o'zini kiyimida yuradi. Lekin biz shunaqa betdan shunaqa topshiriq bo'lganki, hammaylar milliy ruhda kiyinib, milliy shuna yuramiz ko'chalarda, qizlarimiz atlas o'ynaydi. Biz haliga alacha choponlarni kiyib, hali dirxorajga o'ynaydigan yigitga o'xshab, shunaqa yuramiz, hamma qaramagan odam ham qaraydi-da. Qiziq voqealar juda ham ko'p bo'lgan. Tuyada yurganmiz. U Misrga borganimizdan keyin to o'sha piramidani ko'rish uchun mashina chiqmaydi mashina aytgan. Faqat tuyada yurasiz, yo nimada, otda, boshqada. Ana endi deng, hammamiz qiziqib, hammamiz o'tirib olganmiz. Bitta-bitta odam beradi. Men aytdim, men ot minganman-da yoshlikda, qishloqda ot minib o'sganman. Shuning uchun menga kerak emas yordamchi dedim. Otga minib oldim, traktorlarni sakratib haydayman. Xuddi arablarga o'xshab olganmiz. Chunki kun issiq qum nimani qo'yib, ro'mal ustidan manda bog'lab olganmiz, arablarga o'xshab oxiri yetib borasiz. Ancha yurasiz, 2,5 soatlik yo'l o'sha to'rt piramidagacha. Otdan mana kirib ko'rdik, o'sha faraonni yotgan joylarigacha ko'rdik kirib. Faqat nafasimiz siqib qoldi, tez chiqib ketdik. Undan havo yo'q ekan edi. Tez chiqib ketdik. Endi Feruzaxon, bir narsani o'ylaysizda, shunchalik katta tosh, bu bir bilmayman, balki 5 tonnadir. Bitta bu qanday terib chiqilgandek? U davrda texnika bo'lmasa, boshqa hamma hayronda shunga. Shunaqa quyilganki, mo'jiza. Shunday quyilganki, hammasi bir xil nimada ramkada. O'sha qo'yib chiqilgan. Keyin ichkariga kirganingizda havo bor. O'sha faraon yotgan joyga shunday kirganingizda bilmadim, uni ruhi bir narsa bezovta qildimi boshqami. Men nafasim chiqdim, aytib ketdim, ko'rdim, qaytdik orqaga. Havo yetishmay qoldi. Ana shu endi qarang, qiziq voqeaki, ertasi kuni ertalabdan soat 10 da hech kim nonushtaga chiqmaydi. Nega? Hamma yotibdi. Nega yuralmaydi? Nega ot mingan, tuya mingan, oyoq yo'q. Mana shu ikki oyoq umuman yo'q.
Hiç kimse. Çünkü urganılma geldi. Yani ben uzun maktamıyım ben. Çünkü ben uşa çınıkkan ben. Uşa her borganımda bana uyge borsamam. Tağalarımda, akalarımda ot var. Bir ot dümünüp sayılıp gelemem. Bugün künge kadar, kaysi mamlaket sizde iliq tasarruatlar kaldırgan? Şu mamlaket hakkıda oylasangiz, bir ihtiyar çehrengizde tabassum payda obaladı. Ketişimizden aldım. Raj Kapurman'ın Baba Murat Han'dan mı kucağlaşıp abaramadım. Etken aşırıyorsam. Rasımını görüp aldım. Şatı aldım. Pasportu arkası için sovaldım. Gittik. Bardık. Şimdi Hindistan'a borgan adam. Elbette Taj Mahalli görüş gerek. Raj Kapur filmi stüdyasını görüş gerek. Sanat gör. Ulanın kızığı yok. Biz deyiz. Ulan. Elbette Kaşmir'i görüş gerek. Bana çıraylık filmlerde çıraylık yollarını görüyoruz. Uşanmaz Kaşmir'de. Kaşmir. Hıddı uzunumuz vadiyge uçurken çıraylı joy, talih. Uşa joyda alışardı. Kim? Ha ikkalasını kurduk. Raj Kapur filmimizde geldi. Kiysek, uşa günü tozalık günü iken mi? Ya başka iken mi? Yok, ruhsat yok. Ududuk, bududuk, yalındık. Hiç bu mu yaptı da? Bir navarası, bir ramha diken, navarası başkalarken çakırıp gelişti. Yok da yaptı, yok, ruhsat yok dedi. Hiç yok. O 8 dolarlardan iken, pul kubrağı bir yapam kuramız dup, şuna kavuz bir için yapırsak, yok dedi. Umar olsun. Değil mi? İsmi düştü. Şunu da aldım. Hali pasportu arkasından hali resim aldım. Bana dedi. Şunu kurdu Raj Kapur. Pah dedi, pah dedi. O da, dur bana ayağımı var mı? Tamam, turun yine dedi. Dur dedim. Durdum. Kim bu dedi? Yanında akam dedim. Baba Murat Han'dan. Bu kim dedi? Akam dedim. Oh dedi. Gapur gaplarını gapur boşuna kılıp hiç kanaka plan vermedik, hiç kanaka hamamız 2 saat Raj Kapur filmimizi aylanmıştık. Hazır geçen, bir gap organlarla minnettarçılık bildirdi. Ana şu Raza Hamrayev aytadi, iş bilginçe az yine gapan bilgen oğlum. Bu hayat, nima uchun sanatkor, bir pog'ona biz balandda turamiz. Qarang, sahna. Sahnadan bir pog'ona tepada turib, biz aql o'rgatamiz. Buning uchun o'sha aqlli bo'lish kerak-da, aql o'rgatadigan odam. Ha? O'shanga yarasha ish qilish kerak. Yurishing bilan, turishing bilan, kiyinishing bilan, odobing, so'rashing, kamtarliging bilan o'rnak bo'lishing kerak. O'zingizni qaysi xorij aktyoriga o'xshatasiz? Turkiyalik, yaxshi xopiz ham aktyor, Ibrohim Tatlisozga o'xshatishadi. Kamchiligingiz bormi? Ko'p gapirib, kam eshitaman. Xorijdan olib kelgan eng antiqa sovg'angiz? İrondan, İronliklarning katta doirasi bor. Har zamonda biror narsadan jahlim chiqsa, alamimni o'shandan olib chalaman o'shani. Armoningiz bormi? Armon shu mana shu kunlarga yetganimmi, shunday xalqaro festivallarda, shunday bir xalqni bir qalbidan, yuragidan joy olgan ajoyib aktyor bo'lganimni otam, onam ko'rmadi. Shu armon. 62 yoshni qarshilab, o'zingizni necha yoshdek his qilasiz? 50 yosh. Hayotdagi shioringiz? Kamtarga kamol. Xiyonat va diyonat. O'sha diyonatga amal qilaman. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni, teatr va kino aktyori Turg'un Beknazarov. Yaqinda Qirg'izistonda bo'lib o'tgan xalqaro teatr festivalida eng yaxshi erkak roli nominatsiyasida g'oliblikni qo'lga kiritdingiz. Aytingchi, xalqaro e'tirofni kutgan edingizmi? Yo'q. Qarang, biz bunday bo'lgandi. Ketishimizdan oldin yana xuddi shunday jüri a'zolari birgalikda bizni yana shu Mirza Azizov sahnalashtirgan Qo'chqor Norqobil asari Dildagi dog spektakli bilan shuni lozim topishdi. Ketdik. Qarang endi bordik 30 kishi, 34 kishi. Men ota rolini o'ynaganman. Ma'suda Otajonova ona rolini o'ynagan. Eng katta yuk xizmat rol, bosh rol bu bizning kelamiz. Spektakl boshidan oxirigacha mani ko'zimda yoshtirmaydi. Birikta tanqidchilar topshirganimizda ota qo'yib yig'lab qolib qopti deyishdi. Men aytdim, ming bor uzr, bitta savolim bor. Siz o'g'lingiz bormi dedim. Ha. Bir kun uyga kelmasa qaysi ahvolda bo'lasiz? Bir kun, hali bir kun, yarim kun. Qatkadir qoldi, yo'q, kelmadi qoldi shu bugun. Qaysi borasiz o'sha o'rtog'im uyiga. To'g'rimi? Ha, bo'lganda shunday. Lekin men dedim, bir yil bu Xudodan tilab olgan farzandim. Bir yil yo'q. Bu qaysi ahvolga tushish kerak? Oxirida insult bo'lib qoladi bu odam. Da shunda keyin bir ichki ishlar xodimi shunday keladi-da, aytadiki, ming bor uzr Rahim aka, siz o'g'lingiz 2
ekstremistik guruhga qo'shilibdi dedi. Rasmlarni sharaq sharaq qoldimga tashlaydi. Turibdi o'sha soqollari. Mana endi otani ahvolini qarang. Otani, onani ahvoli, ona jinni bo'lib qoladi. Ota insul bo'lib qoladi. O'sha festivalni jurini raisi London universitetining doktori, u hattoki Italiyaga taklif ham qildi bizni. Xohlasa kelasiz dedi. O'sha edi raisi, keyin Rossiyadan bir rejissyor, nima juri raisi bo'ldi. Ana shular haqqoniy bir baholab, hammamiz kutib turibmiz. Eng qizig'i bo'ldi bu ham Feruzaxon. Bizga birinchi o'rinni berishdi. Eng oliy o'rin Tumaris spektakliga berildi. U Qirg'izistonni eng yaxshi ayol rolini e'lon qildi. Tumaris rolini o'ynagan 34 yoshlik aktrisa. Endi Tatariston bir Siganlar to'g'risida Budlay asarini olib kelgan, urushdan keyingi hayot erkak zo'r o'ynagan. Zo'r o'ynadi o'sha rol. Hammasini ko'ryapmiz hamda. Biz tajriba almashdik. Ular nisbida bizgini ko'rishib, urra-urra qilishdi. Keyin shunda men nimani aytib o'sha Budlayni o'ynagan aktyorga bersa kerak, chunki choshlari chiroyli yigit. Deb tursak bir vaqtda yani juda hasilgash ekan, o'zi aktyordan chiqqan ekanda minister ham Qirg'iziston. Samiy luchiy mushkoy rol predstavляется. Может самому взять что ли это? Дуб дейді. Одамлар гүр күлады. Хамба давлатты адамлары тұрыпты. Хамба давлат. Мен кішілік орын. Кемне олады, кем әлгі Будылайды, ұша Татарстан. Мы ничего не взяли. Нам дайте. Деген бір гәп қыз, айол кіші гәпіруді. Нет. Вы подождите. Сілерденем құрматли рап. Уважаемые люди из наши гости. Dın burada kim buluşu mümkün yani Kazakistan var, Tacikistan var, Tacikistan'ın zor komediya var yani. Şimdi deyip dursak, самый хороший мужской rol представляется, dedi şuna nefesini sıkıp durup, Turgun Beknazarov Uzbekistan dedi. Şimdi bu hayatı kuz aldızıge geldi. Kuzumda cikka yaş. Şu çıkıp oraya yapan, şu hani yani bütün Uzbekistan turuptu da arkamda. Uzbekistan sanatı. Bugün kunda icattan taşkara yana sizni qanday fikir hayollar o'ylantiradi? Feruzaxon, nozik masala bor. Do'st tutunishda hiç kaçan adashmaslik kerak. Sizi, mansabingizni do'sti bor. Sizi, o'sha mavqingizni, yo mablag'ingizni, yo boyligingizni do'stlari bor. Lekin do'st tutishda haqiqiy do'st u sanoqli bo'ladi. O'sha yonizda turadigan. Beradigan. Men hayotim juda yaxshi charxlangan. Juda ham shunaqa charxlardan o'tdimki, o'sha xizmat ko'rsatgan artist olishimda shunday qovus ichidagi do'stlarim shunaqa menga yordam qilishdi bu narsani olishimga. Doim shu eslasam xursinaman. Sababi do'stlar o'sha sizga kelayotgan omaddan xursand bo'ladigan do'stlar bor, kuyinadigan do'stlar bor. Shunaqa bir vaziyat bo'lganki, men shu o'sha sal chekalanib, chetlanib qolgan paytimda shunday katta yig'inda chiqib bitta to'rtlik yozganman, shuni o'qiganman. Sochlarim tolasidek bisyor edi do'stlarim. Og'ir yengilimda dastyor edi do'stlarim. Bugun kelib boshimga ish tushib, bugun kelib asl do'stni olay desam, sanog'im yuragim qalqib ketdi, ortib qoldi barmoqim. Bilasizmi, negadir farzandlar ota-ona kasbini kamdan-kam davom ettirishadi. Sizning ham farzandlaringiz ota kasbini tanlashmagan. Bu sizning istagingiz edimi yoki ularning qarorlari? Bitta o'g'lim, bitta qizim bor. O'sha xuddi ularni maktabni bitirib, hayotga yo'llanma oladigan paytida til bizda juda ham katta
oldinga qo'yilgan muammolardan biri edi. Til hozir ham shunaqa-yu, lekin chet ellarga yo'llar ochilib, xorij tillariga bo'lmasa dedim, ikkalasini ham tilga beraylik. Lekin qizimda bor edi. Shu ona monologlarini bir xil o'zimiz o'tirganlarda o'qib yig'latardi hammamiz. O'g'lim ham o'sha shaxsshunoslik institutiga kirdi, qizim ham o'sha yerga kirib, bunisi arab, bunisi forsiyni bitirgan, hozir shu tarjimon bo'lib ishlaydi. A qizim maktabda dars beradi. Lekin nabiralaringizning birida bunga qobiliyat bor, shundaymi? 14 yoshli nabiram bor, Saidbek. Buni men otamni nomini qo'yganman. Otamni o'zlari vasiyat qilganlar. Men hech qachon otini aytib chaqirmayman. Otam deyman. Otaginam deyman. Yaxki, otam dey. O'zi ham boshqacha hurmat qiladi men. Shunda bor. Bir tekda reklamalarga ham olib chiqdim. Yonimda shu haliga bitta avlod o'tib, shu nabira menimcha meni yo'limni davom ettirsa kerak degan. Aksariyat aktyorlar o'ynagan yoki o'ynamagan rollari bilan ijod faoliyatlarini baholaydilar. Kimdir tarixiy personaj ijro etmadim deb armonda yursa, yana kimdir bunga umidvor bo'lib yashaydi. Sizning esa bunga munosabatingiz qanday? Ma'lum munosabatim, bilasizmi, juda ham ijobiy. Baribir aktyor mana shu hayotga kelgandan keyin ijod qilayotgan bo'lgandan keyin qandaydir bir o'zidan bir yaxshi iz qoldirish, yaxshi ijod qoldirish namunalari. Nasib qilavermaydi, to'g'ri. Lekin shu bugungi kunni qahramonini yaratish mana katta bir maqsadim. Qanday? Shunday bir asarlar bo'lsa, shunday bir asar bo'lsa, shu bugungi kunda yonib yashayotgan rahbarlarmi, yonib yashayotgan shunday insonlar bor, mana viloyatlarga borganda ko'ramiz. Bu mani ishim emas, yoki bu mani mana palonchining ishi degan demaydi. Hamma narsani qilib ketaveradigan shunaqa shijoatli insonlar bor. Yoki mana devo, mana mashina zavod, shu yerda ham juda katta ishlar bo'lyapti. Katta ratsionalizatsiyalik ishlari qilinyapti. Yoshlar katta-katta narsalarni ixtiro qilyapti. Borsin, o'shalarni yoritsin, o'shalarni hayotga tatbiq qilib asar qilsin biz o'ylaylik. Mana bugungi kunning qahramoni. Mana bugungi tinchlik kunimizga shukrona keltirish kerak. Ertangi kunimizga bir ishonchimiz borligini bildirishimiz kerak. Yarashadi. Qancha aytsak shukronalar ozod, obod, mustaqillik zamonalar. Yelkasiga yelka tutib mardonalar, tinchlik sevar xalqimiz bor. Tinchlik sevar. Nega shukr qilmaylik? Gullab tursa bog'imiz. Nega shukr qilmaylik? Tandir to'la nonimiz. Nega shukr qilmaylik? Bor ekan imkonimiz. Nega shukr qilmaylik? Bor ekan vijdonimiz. Turg'un aka, ijodingizdan doim mamnun bo'lib yuring deb qolamiz. Mazmunli va zavqli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Tashakkur. Sizlarning ham ijodingizga baraka bersin.